Assalomu alaykum hammalarga. Xo'p, xudo xolasa mana keyingi yog'och zakazlarimizni ham ustanovkasini tugatdik. Bu safar sal noodatiy zakazimiz hovliga emas, domga bo'ldi. Bu yerga 5 dona shunaqa bir qanotli eshik, bu yerda ikkitasi bor. Xo'p, tepada porchkasi bilan bir dona katta rom yasab berdik. Hozir sizlarga bu narxi ma'lumotlarni tushuntiraman. Xo'p, razmerdan boshlasak, xo'p, eshigimiz standart, eni 90, balandligi 2 metr. Shu holatda qilib berganmiz. Xo'p, yog'ochimiz rang bermasdan tabiiy holatda qolsin dedi. Shunaqa zakaz berdi. Biz yog'och o'ziga gruntovka berib, lak berib, yog'och tabiiy holatda qildik, rang bermadik. Xo'p, eshikni ochilishi mumkin bo'lishi uchun o'ng ikkita bu yog'ini chap qilib o'zimiz moslab berdik. O'zimiz kelib o'lchaganmiz buni. Xudo xolasa mana olib kelib o'zimiz ustanovka ham qilib berdik. Xo'p, bu yoqda eshigi. Xo'p, tepada yorug' yaxshi berish uchun bitta portcha qilib berdik. Bu kichkina eshigi. Bunisi 70lik, yonidagisi 80lik eni. Bo'yi bir xil 2 metr. Xo'p, osha-moshalarni egasi o'zi oq osha-mosha oq zamok qo'yib bering dedi. Mana zamogini ham, osha-moshalarni ham oq rangda qilib berdik. Oynasini ham yorug' yaxshi berishligi uchun oq gulli oyna soldik. Odam ko'rinmaydi, lekin yorug' yaxshi beraveradi. Ko'rsanglar, ichkari ko'rinmaydi. Yotoqxona hammaga yoqqa bo'laveradi. Odam ko'rinmaydi, lekin yorug' yaxshi beradi. Bu oynalarimizni har bitta ko'zini germetika qilib solganmiz. Bitta eshikda 6 ta ko'z bo'lsa, 6 ta ko'zi ham bitta-bittadan germetikalar solingan. Xo'p, buni egasini opamizga oldin boshqa domini qilib bergandik. O'zi Netfromni opamiz ekan, shu dom bor ekan. Endi bu o'zini domi ekan, 3 xonalik. Endi bu domiga ham qilib berdik. O'tkali oldingi domiga qilib bergandik. Ishlarimiz yoqqani uchun yana zakaz berdi. Xudo xolasa qilib berdik. Bu yoqda yana bitta romi bor. Xo'p, romimiz razmeri eni 2 metr, bo'y, ya'ni eni 2 metr, bo'yiga 1,5 metr. Gulxo'y holatda qilib berganmiz. Buni ham osha-mosha ruchkalarini eshitlik bilan komplekt qilib oq rangda qilib berdik. Ikkita ko'zini ochiladigan qilib berdik. Hozir yorug'lardan tushgani uchun sal orqasi qorong'uroq ko'rinyapti. Qo'ldan keyin javob beramiz. Xo'p, romlarimizni gulxo'y variantda qilib, buni ham oynalarni germetika qilib solib berganmiz. Yorug' yaxshi berishlik uchun sidon oq oyna solib berdik. O'rnatilganimizda buni uyda ichi bo'lgani uchun katta pena bo'lib ketdi. Chunki orqa tomonda beton bor ekan, ozgina pena qilsak romimiz sig'madi, tushmadi. Shuni hisoblagan holda penasini kattaroq qilib qo'ydik. Orqasidan mana plyontus qoqib, chiroyli holatda plyontusni mana chak keltirib, chiroyli holatda qoqib qilib berdik. Xo'p, romlarimiz, ruchkalarimiz, xo'p. Temir emas, bu yoki bu osha-mosha emas, akfanikidan qo'yib, baquvvat qilib berdik. Xo'p, mana ishlash. Bekilishlari. Xo'p, qimirlamaydi. Xudo xolasa chiroyli qilib qilib berdik. Xo'p, bu fasonda uydagi egasi o'zi tanlagan shu fasonda qilib bering dedi. Shu fasondan laklarini sepib, iltiroq holatda qilib berdik. Hozir bu ozgina chang, ozgina artib ishi bor, hozir ustanovkada chang bo'lib ketdi. To'shak yorib olib kelamiz, bilasizlar. To'shakdan ozgina chang bo'ladi. Artsa bundan ham yaltiraydi. Buni montajda qo'yamiz, bilasizlar. 2 kundan keyin pena qurigandan keyin olib tashladi. Xo'p, shunaqa xizmatlarimiz ham bor. Faqat hovliga emas, kelishib qilsak, narxini kelishsak, domlarga ham o'rnatib beraveramiz. Faqat bilasizlar, domni mehnati og'irroq bo'ladi. Tepaga olib chiqishda o'zi bo'lmadi. O'zi ham 4-etajga olib chiqdik. Lekin klientimizni xudo xolasa imkon boricha ko'ngildagidek ish qilib berdik. Inshaalloh chiroyli chiqdi, xudo xolasa. Sizlarga ham shunaqa eshiklar, domlarga hovlilar kerak bo'lsa, yog'och MDFlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Kelishilgan holda hamma joyga MDF yog'och, domni, hovliga ham qilib beraveramiz kelishilgan holda. Nomerim 99 Telegram, WhatsApp, Imo hammasi bor. Sizlar ham aloqaga chiqib razmerlarni bersanglar, pulni hisob-kitob qilib beraman. Ma'qul kelsa, ish boshlashdan oldin o'zimiz kelib, o'lchab, shunaqa o'lchaplarini yozib, chiroyli tushadigan qilib beramiz, xudo xolasa. Sizlarga pena haqqini ham ko'rsatib qo'yay buni. Hop, orqa tomondagi mana penasi bir xilda 1 sm. Devorni chopib yoki yoniga shuvoq qilib ulab yurmaysizlar. Bir xilda chiroyli 1 sm tushadigan qilib qo'yib berdik. Hop. Xudo xolasa qo'ldan kelganicha tushuntirdik. Yana boshqa tushuntira olmagan ma'lumotlarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar, inshaalloh qolgan telefonda gaplashaveramiz. Kelishilgan holda hamma joyga inshaalloh hammani ishini bitirib berishga harakat qilamiz. Hammalarga rahmat. Salomat bo'linglar. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Obuna bo'lib qo'ysanglar, bundan yana ajoyib ishlarimizdan bor.